Bismillahirrohmanirrohim. Ya Robbil alamin, ey mehribon Robbimiz, bizga mana shunday baxt ato qilibsanki, bugun yelkamizda ihrom bilan Rasulimiz alayhissalom aytgandek Arafatga talbiya aytib keldik. Allohim, bizga bergan ne'mating farishtalarni guvoh qilib, bularni gunohini kechirdim deganlar ichida turganligimiz uchun o'zingga hamd bo'lsin. Allohim, gunohlarimizni o'zing kechirgin. Allohim, o'zing bizni mag'firatingga olgin. Ilohim, erta qiyomatda Rasulimiz alayhissalomning yuzlariga qarashlikda xijolatli holatga kelib qoladigan ummatdan qilmagin. Arafat tog'ida qilayotgan bu hojilarimizning, hoji onalarimizning barchalarini duolarini husni qabul aylagin. O'tib ketgan ota-onalarimizni Alloh rahmat qilgin. Ilohim, ota-onalarimizni barchalarini rahmatingga olib, farzandlarimiz rushdi, hidoyatlik va quvvat iymonli qilgin. Allohim, safarda yurgan yurtdoshlarimizni safarlarini bexatar qilgin. Bemorlari borlar bor, Alloh ularga shifoi karam ato qilgin. Farzand talablarida barchasiga go'zal, solih, soliha farzandlar bergin Allohim. Kelin talablarga soliha kelinlar, kuyov istaganlarga solih kuyovlar nasib qilgin. Ilohim, Arafat tog'ida kim qalbidan yaxshi niyatlarni o'tkazsa barchasini ro'yobga chiqargin. Robbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ushbu yetkazilgan barcha xatmi Qur'onlar, mana 20 mingdan ziyod xatmi Qur'on, 100 minglab salovat va salomlar, duo istig'forlarimizni qabul aylagin. Vatanimizda turib xatmi Qur'on qilib bizga bag'ishlashni so'ragan qorilarimiz va qoriyalarimiz, ushbu muqaddas makonlarda Qur'onda xatm qilgan qoriyalarimizni, hoji aka, hoji ota, hoji onalarimizni xatmlarini, duolarini qabul aylagin. Hosil bo'lgan savoblarni avvalo suyukli Habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ruhi muboraklariga, azvoj mutahhirotlari, ashabi kirom, tobi'in, tabi'a tobi'in, mashoyixon, barcha dunyoda o'tib ketgan ulug' ustoz mashoyixlarimiz ruhlariga, ushbu diyorlardan o'tgan ulug'lar ruhlariga, ushbu hajda turib duoga qo'l ochib turgan hammamizdan o'tib ketgan ajdod va jaddodlarimiz, marhum va marhumalarimiz ruhlariga, juda ko'pchilik xatm Qur'onlar qilib duo qilishligini va ushbu muborak joyda bag'ishlashligini niyat qilib yetkazganlari bor. Barcha o'qilingan xatm Qur'onlar va hojilarimiz duolarini Alloh qabul aylab, uni savoblaridan avvalo yurtimizda mana shuncha odamda bugun hajga kelib Arafatda turishimizga sababchi bo'lgan, yurtimizni farovon turmushiga sababchi bo'lib kecha-yu kunduz xizmat qilib turgan muhtaram prezidentimizni o'tib ketgan ota-onasiga baxshida qildik. Allohim, ularni o'tganlarni rahmat qilgin. O'zlari tomonidan o'tgan barcha marhum va marhumalarni, oilalari, ahliyalari tomonidan o'tgan barcha marhum va marhumalarni, duolariga umidvor bo'lib turgan barcha azizlarini ruhlariga yetkazib, yotgan joylarini Qur'on nuri bilan munavvar qilgin. Ya Rabbi, ushbu muqaddas makonda, muborak joyda, duo qabul bo'lgan joyda hojilarimiz qo'llarini duoga ochib turibdilar. Yurtboshimizni salomat qilgin, umrlarini uzoq qilgin. Yurt, xalq oldida ularni farovonlik va baxt va saodati yo'lida qilayotgan har bir ishlariga o'zing nusrat va yordamchi bo'lgin. Hojilarimizni shu kungacha kim qanday xizmat qilib turgan bo'lsa, hammalarini Allohim o'zingning mehmonlaringga qilayotgan xizmatlariga ajrlarni, mukofotlarni ko'paytirib bergin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.